Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Mana biz blogerlar bilan Baxmalga, dachaga maza qilib dam olishga ketyapmiz. Xudo xolasa bozorni. Bloger Ulug'bek O'rinboyev Instagramda UAMAK profili egasi. Boshladik, ulug'imiz Leninga keldik. Mashhur aka-uka marketga keldik. Ana shu yerdan bozorni qilishni boshladik. Xudo xolasa ana Qallarolliklar Telegram kanali hamda Qallarol.uz Instagram kanali asoschisi. market xo'jayinlari shu yerda mana. Bloger Faxrishka Faxriddin Murtazoyev. Faxrishka shu yerda. Bloger Akmal Ismoilov. Quloq ko'pkari bo'yicha Orifjon Imzo hamda 3 kun Xalikov bloger. Hamma shu yerda. Chiqin. Nechta 10 ta tuxum olsa ketadi har bir kishi? O'z bormayman deb shaddat boshladik. 200. Ha. Yana kimdir bor. Bloger Sarjar Rayimqulov Oldarolda Cho'x burger asoschisi. Nima qiladigan bo'ldik? Baxmalmi xudo xolasa? Ha, baxmal. Kelmaganlar o'zidan ko'rsin, ha? Shunday. Dahshat bo'ladi dedik-ku mana. Faxrishga har doim pul yig'ish bilan ovora. Ha, yaxshi. Xudo xolasa mana marketda. Ha, 3 kun shu yerda qochyapti. Nima qochyapsan? Nima olasan? Shu yerda ham lezib olyapsan. Zuni pastmay. Ha, mayli. Ushqir o'zini ishini boshladi buni. Ha, olishni boshladi. Marojna sakmikan qishda. Tak, market shetda mana. Bozorda mana bemalol kelib turib aka-uka marketda tekir reklama qila qolasa. O'zbek kerak narsa olib qo'yibdi-da. Mayli, hamma o'ziga kerak narsani olsin. Magazinda shunlardan olib qo'ygan oldu. Hamma O'zi reklama bo'lib ketdi o'zi. Ketdi. Instagramda chiqqanda. Instagramda. Xudo xolasa marketdamiz. Blogerlar hammasiga aytdi, kenglar dedik. Allarolda ham ancha zo'r blogerlar bor. Oyda oxir bo'lgancha ko'plari ishlar bilan bo'ldi. Ko'plari balkim sababsizdir, o'zlarini ko'ringlar, xafa bo'lmanglar. Xudo xolasa yordamimiz zo'r bo'ladi. Mana, o'zi. Chiqin yana bir ikkita narsa olib qo'y. Ha, nima olyapsan? Yo'q, olay. Ha. O'rgatyapman. Ha, o'rgatdi ularga. Supermarket butun narsa zo'r, ichkarida yesang bepul, ana kassaga yetganicha. O'zbeklarim bormi? 92 rossiyskiy benzindan quyib olyapmiz. 20 ta, xudo xolasa, qish bo'lganligi uchun bizda gaz yo'q. Allarolda 92 benzindan quyib oldik. Rossiyskiy xudo xolasa quyibmiz. Posta o'tganda ajoyib zapravka. Bemalol keslang bular. Tayyormi? Bo'ldimi? Mana usoq ham keldi. Ha, usoq. Sochlarni Bloger Usoqjon Shermatov. Umrida birinchi marta chiroyli bo'ldik. Bugun qiz bola olib qolayotganimizni bilib, usoq uchun chiroyli bo'lib keldi. Boshqa paytda qanaqa yurardi. Mana shu tog' bizni kutyapti lekin bor. Bundan ham nariga o'tamiz ekan. Mana shu qorlarda xudo xolasa ko'ramiz. Ular bizni kutyapti. Ha, shular bizni kutyapti. Bolalar yarmi ketdi, yana bitta mashina kutyapti. Davron kelsa, blogerlar hammamiz borib, xudo xolasa yonadi. Bloger Doston O'zbek blog asoschisi. Yonadi. Ha, xudo xolasa zo'r bo'ladi. Benzin bor, yondiramiz. Ha, benzinni oldik. Toqqa ketyapmiz. Toqqa. Bloger Dilshodbek Siddiqov. Mashaqda. Qarab, operatorimiz ham nonohaq ekan, mayli e'tibor bermaysizlar. Sotgan ekan uchun oldimizda Davron kelyapti. Davron ham qo'shilib oldi. Xolasa zo'r bo'ladi. Orqada kimlar bor? Tanishtirib o'tib ketamiz. Isoq aka, Muhammadjon operator. O'zbek blog. O'zbeklarga blog saqlagan odam shu bo'ladi. Blog solaman. u amak shofyorimiz. Allar o'z mashina olib sotar odamimiz, o video egasi.
Nursultonjon aytib qo'ydi uni Nursulton. Sen hamma kutadi, sevyapsan. To'g'ri. Ha. Jizzax Baxmal yo'li manzaraga e'tibor beramiz. Juda ajoyib. Baxmalga ketyapmiz. Ulug'bek aka. Voy, borishni shunaqa bo'lsa. Mana qara. Manzarani yana bitta ko'rsatamiz, qarang. Mazzami. Degan joylar shunda bor ekanda. Bugun kelmaganlar xafa bo'lmaydi, yotavering. Kelmaganlar xafa bo'lmasin ekan. Xudo xolasa Baxmalga yetib olsak, yana syomka qilishda davom etamiz, obunachilar. Yo'lda chiroyli masjidga to'xtadik. Xudo xolasa endi qurilyapti ekan. Baxmalga kirganda Muhammad o'g'lim hamma yoq ajoyib qor. Hali yetib borganimiz yo'q, asrda o'qib oldik. Xudo xolasa yana yo'lga tushamiz. Kuzatib, obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. 10 ta og'izda tishim yo'qligi uchun qaysi bir harflar chiqib ketyapti. Baxmalga kirib keldik. Manzaraga bitta e'tibor berib qo'yamiz. Tog'larga, yo'lda alohida ovoramiz. O'tgani ham ovoramiz. Yurak sal kattarayapti yo'lda haydashda to'g'risi. Qorda haydamaganimizga ancha bo'lgan ekan. Xudoga shukr, balonlarimiz yaxshi, yangi. Lekin yurak sal eskirganmi? Qorda qara. Davron lekin молодец, bosyapti. Oldinda ketayotgan Kobaltda sheriklar bor, Davron aka. Davron aka yo'l boshlovchi bo'lib ketyapti. Qancha qoldi? 4-7 kilometr qoldi. GPSimiz 5 kilometr qoldi. 5 kilometrga xudo xolasa 5 kilometrdan anaga yetamiz. Manzilimizga yetamiz xudo xolasa. Chiroyligini qara manzara. Obunachilar like bosib qo'yamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lamiz, like bosib qo'yamiz. Borgandan keyin Ulug'bek aka o'zi videolar olib tashlayveradi. Kelasizlar, lekin keladigan joy bor. Mana uni ko'rsat, mana uni ko'rsat, shuni ko'rsat. Haydab keladi. Mana tog'ga bitta qaraymiz. Hozir tog' ustiga Anaqa chiqmoqchimiz. deydi-ku, kadr yo'q deysizlar. Mana kadr hammasi oyog'imiz ostida deydi-ku. O'shanaqa joy edi. Haqiqiy qish. Mana shom kirdi. Men yerdan zo'rg'a chiqib oldim, ko'rgan bo'lsalaring. Shuncha blogerlar mana baribir odam ko'pligi yaxshi ekan. Bloger Foziljon Joniqulov. Shundan eson-omon chiqib oldik mana. Mana ushqan umuman itarmadi. Shunga ham chiqdik. Bilmaydi bu itarishni. Davranda Bloger Davron O'rinboyev. urgatganimda chiqib ketdi yaxshi. Aka his qildingizmi? Ha, bitta mashin bor. His qildingizmi? Qum tashagan. Endi yana bitta Nexia'miz qolib ketdi. O'sha chiqsa, xudo xolasa ketamiz. Mana ana nima deyapti? Qayerdasizlar dengda. Aka yo'qda. Tog' qo'yib Ey alvashdi-yu. Qayoqdasan? Qorayib chiqar. Boshqa aholi ham bor, qo'y. Mabbala. Ha? Hamma ijodda. Bular tashlab chiqamiz, xudo xolasa. Lapta Kobaltimiz kelyapti. Vallahi o'tanmadi, chiqamadi. Vallahi tashyapti. 10 kishi bor hozir bo'lsa, davlat yetarli olmasam kerak. Shunaqa vaziyat, yo'lga shag'al tashlaymiz, shox-shabba tashladik. Ashi Раз, два, взяли, deydi. Ikkovimiz video olish bilan olamiz. Lapatkani bersa, degan tosh tashlaymiz. 3. Xullas, Muhammad o'g'lim bilan qoldik. Nexia undan oldingi podiumda chiqolmay qolib ketdi. Mana Muhammad bilan o'g'lim bilan shu yerlarda kovlab qorong'i bo'lib qoldi. Tuproqni qilyapmiz, mashinlarimiz ko'chib tepaga qo'ydik. Mana tak. Bolalar hammasi ketishyapti, mashinani itarib keladi. Nariyoqqa kamida 1 kilometr yo'l. Biz Muhammad bilan mana bunaqa qilib yo'llarga
tosh tegib chiqyapmiz. Ular kelgancha xudo xolasa 5 kishi ketdi, yana 3-6 kishi ketyapti. Duo qilib turinglar, hammasi xudo xolasa oldinda. Qadrdonlar, kechqurunga mana xudo xolasa necha bo'ldi? 7 kilo atrof bo'lib qoldi. Biz qayerdamiz? Ikkinchi podyomdan ham zo'rg'a chiqib oldik. Hamma yog'imiz kempinglar, dachalar. Ikkinchi bitta Nexia'miz birinchi tepalikdan tezlik bilan chiqib oldik. Bu yer baxmal borgan sayin tezlik ekan. Endi Davron ukamizni chiqishiga yordam beramiz. Anida zo'rg'a chiqib keldim men. Yaxshi ham 10 kishi kelgan ekanmiz. Bunaqa qorli joyda bir yaxshiroq mashinalaring bo'lmasa, kelmaganlaring ma'qul. Hozir Davron chiqadi, xudo xolasa. Bitta kuchani Davronni ham chiqarib olsak, yana 2-3 tepaliklar bor deydi. Bolalarni ko'p bo'lgani yaxshi, xudo xolasa. Oxiri undan ham qiziq bo'ladi menimcha. Qani chiqaradimi, yo'qmi? Nexia'miz lekin pastda qoldi. Endi ko'p kishi bo'lib turib, minmasak bo'lmaydi, xudo xolasa. 2 kilometr qoldi manzilimizgacha. Balki undan ko'proqdir. Baqirishyapti Davronga, xudo xolasa, hozir ham chiqib qoladi. Mashinam tepada qoldi. Ovozni eshitamiz. Bolalarning ovozi itarib kelishyapti. Shu yergacha meni itarishdi, bu yerga chiqib ketdim. Xudo xolasa men chiqib ketadi. Ikkiga olsin, ikkiga chiqib ketadi, ikkiga olsin. Men boya bu yerda tutiluvdimi, yo'qmi? Siz boya pulga chiqasiz. Endi yordam beryapman-da, bizda shu pulga chiqadi. Hamma shu yerda 3 kun har doimgidek o'zini ishini qilyapti. Da. Davay. Bir-birining ko'tingdan emas, mashinani ko'tidan aytarlar. Shunda ketadi. Davay, mana bolalar. Javlar urishib. Qopti gapir. Yig'im chiqib ketdi, bolalar. Qor yaqqanda baxmal kelishdi. Tavsiya qilasizlarmi, yo'qmi? Tavsiya qilamiz. Faqat 2 kun oldin harakat qiling. Mevadan kelsin. Qasing yaparsik. Ha? Jaxchalarni sotuvda bo'lardan mevadan. Men sotimoman bitta dey. Yuramiz deyman-ku. Nihoyat yetib keldik. Yuringlar, nima qilib qolgan bu yerga? Mana shu kemping bizniki. Muhammad buni Davron akalarimiz amallab keldik, mashinamiz pastda qoldi. Shu ajoyib ko'prikdan o'tib oldik. Ketdik. Qulf? Bu yer qulf ekan. Bu yerga chodir ruxsat bo'lmaymi? Bo'ladi o'sha yerda. Men o'tiraman. Lekin hech kim joyigacha kelmaydi. Hamma shu yerda, shunday. Akmal mashinani tashlab keldi, Davronni tortib chiqdim. Meni shapkamda 3 kun olibdi. Ko'rib turganlaringdek amallab kelib oldik, xudo xolasa. Qayerda bor? Mana bunaqa qora, qayerda bor? Qorlardan jiking qilib maza qilamiz ekanda. Yaxshi. Hali fonarlarni olib kelmoqsada yana ham chiroyli kadr chiqadi. Bir qator. Hozir olib turibman-ku buni. Qaldirg'ochlarga ko'ring. Ana isoq shu yerda, qani isoq? Buni isoq buni shu. Bir oylik armiya o'qish kerak edi. Tak, xo'jayinlar shu yerda, Sanjar shu yerda. Dilshod shu yerda. O'zbekiston nima edi? O'zbek blok. Blok qo'yadigan bola shu yerda. Muhammad shu yerda. Uchochikda ham blokka tushib qolsa o'sha blokni ham oshayotgan uz blokmi? Uz blok. Bo'lsa. Da, kakman shu yerda. Bilyard ham bor, o'ynaydigan odam bo'lsa bo'ldi. Men shu yerdaman, va amaki. Xudo xolasa mana shu ko'rib turganlarni biz ko'rayotgan narsalar ko'rib turgan bo'lsalar, tepada oyam bor. Bular oyomon chiqaruvchilar chiqibdi. Oy chiroyli ekan. Oy sizga qarab turib to'liqjon. Uncha yaxshi. Assalomdan. Xudo xolasa. Faxriddin aka. Yapmiz. Muhammad.
Dilshod mana. Arqadan ko'rik, Ha, Nursulton. Isoq nimadir o'g'irlayapmiz. Qulupni buzmoqchi bu, qulupni. Manidir shu. Bananga hujum qildi, bananga. Qani. Turan ko'pkari qorda yuradigan odamlar mana shular. ko'p otda jo'raydigan. Orqasidan gamburgerlar bugun bizda xudo xohlasa Allah, bugun dastavka yo'q. Çok burger. tayyorlash jarayonida istamiz mana. Qordan. Ha. Ana oyni ko'rsatdi sizlarga oyni. Qani o'z oy? Ha, ana oy. Yaqinlashtirib. Shu yerda oylab kelsa bo'lar ekan. Ketdik aka. Mana qor, qancha qor kerak mana. Atakanmi? Ketdikmi? 80 razorot. Ketdik. Ostana o'tyapti ekan oqib. Qaysdan? Mana yerda. Voh, ana. Mana yerda yangilik. Mana. Mana xudo xolasa. Avval mana shuni. Bor, ochib ketdi, keyin chiqamiz. Bitta qorin qo'yib ketaveribdi. Mana buni bilmaydi. Oyoq qo'yishga joy bormish. Beskut. Davran. Davran. Davran deyince özü dastan de Davran de dastan de. Doston. Mana xudo xolasa. Ha, dasturxonlar tayyor. Endi nima qilamiz? Eshik yopamiz. Tak. Mana yerda basseyn bor, xudo xolasa yozda kelsanlaring. Mazza qilib olamiz. Bay. Nima? Bay. Nishashya. Oh, hidini qara. Cho'q burger shu yerda. Mana cho'q burger cho'qda pishirish qanaqa bo'lishini ko'rsatyapti bizga. Sanjarjon, Davron. Ha. Tak, o'ziga o'zi olib qo'yganlar bor ana yerda. Orqasiga yashirib qo'yibdi. Lekin xudo xolasa men ko'rmayapman. Ha, shunaqa. O, amaki. Men aytyapman. Yaxshi bo'ladi hammasi. Xudo xolasa mana bunaqa ekan. Kemping deyilar ekan bu yer. Shashliklar hozir tayyor bo'ladi. Yikkanlarimizni ko'rsatamiz. Tayyor bo'lib tursalaring bir ishtahalarni ochamiz. Iloji bo'lsa ovqat yemasdan tomosha qilsalaring, juda ham bir mazmunli va chiroyli chiqadi, ta'sirli bo'ladi-da. Bu yoqlarda nimalar bor ekan? Biz bu yerda qanaqadir o'yinlar o'ynamoqchi edik, oqshom ija o'ynash qiyin ekan lekin. Ha, mana yerda, mana qop-qorong'i joyda bilyard stol bor ekan. Kunduz o'ynaymiz endi xudo xolasa ertaga. Oyni qaranglar. Bizda G'alloroldan chiqqanimizda qop-qora bulut bo'lib yomg'ir yog'ayotgan edi. Bu yerda xudo xolasa mana oy chiqib, soat necha bo'ldi? Mana 21:31. Ya'ni 9:30. Osmonda bulutchalar, quyoshchalar, yo'q, yulduzchalar, oychalar chiroyli. Ajoyib manzarada eng zo'r bor-ku. Hatto video olgandim, yuzim qor bo'lib ketgandi. O'sha videoda yuzimiz qor bo'lganligi hisobli shuni. Qora dog' bo'yapti menimcha, men ko'rlikka bo'lsa kerak shuni. Buni haqiqiy toza qor bilan yuvamiz. Ketdimi yo'qmi lekin qarshiladi. Mana ko'pkarilarning blogeri mana shu bo'ladi. Yaxshi. Like bosamiz. Xudo xolasa shashliqxo'rlik boshlandi. Boshlanmasdan tugadi, nimagadir kam olib kelibdi. Biz jalba qilamiz. Chopan bor, usoqniki bor, beradi. Usoq o'zi nima kerak? Usoq kiymayapti-ku buni. Kimasiz menga bering. Usoq ber shunga. Olib kelmadim. Xohlasan, usoq mana chopan olib keldim degan, lekin siraz olib kelmadim chiqayapti. Plastik shu darajada bo'lishini odam bilmaslik kerak, qanaqadir, qanday odam bo'lish kerak? Qora bo'lish kerak. Ichi qora, uni usti ham qora mana. Ha. Qo'shilib ketibdi. Kelinglar buni. Kimni shashlik yegisi kelsa kelsin, keyinchalik jalba qilmanglar, bizga bermadilarni demanglar degan. Ichlaring tushmasin, qornimiz og'rimasin. Davron kelsin, eng kichkinasi qoldi, xudo xolasa yeb olasan. Kel. Gavdanga yarasha. Nimadir kichkina desa, yuragingmi? Kel.
Auditoriya. Ha, auditoriya. Kel. Kurbada olsalar zo'r bo'ladi. Ertalab soat 5. Uyg'onmaganlar uyg'otyapmiz. Hadi oğlum. Ertalab. Dünya o'zi o'yindir. Kimga balki qiyindir. Yashash kerak shodlanib. Qolgan bir tiyindir. Hayat bu kamlaydi. Ya dedim, böyle çıkarlar. Xudo xolasa mana quyosh chiqayapti. Ertalabki dachamizni ko'rinishi. Voy. Maza qilib hozir chana uchamiz. Xudo xolasa men tayyorman. Sizlar ham tayyor bo'lsalaring, boshlaymiz. Bismillah. Qani chanam. Birinchi urinish o'xshamadi. Ikkinchi dubl boshqacha yo'l tanladik. Qani otim cho. Ketdik. Yoshligim esimga tushib ketdi. Yomon yiqildim-da boya. Bo'ldi. Qayerdan tushib ketadi ozgina bir. Bu joydan tush. Men maza qildim. Vahimani qara. Xudo xolasa hamma chana tushdi boshladi. Nuqta qanday bo'ldi? Shu zo'r, adrenalin var. Yomon yiqilmadingmi? Yo'q. Meni orqam og'riyapti. Qarang. Ha. Navbat kutyapti chalaga shuncha odam. Kelaverasizlar 20 ming so'mdan. Davay. Chanani olib kel. Jeb qo'ydi. Bizga xo'roz kerak emas. Ana chibirmama kiyib olgan odam xo'roz bo'ladi. Ertalabdan uyg'otadi, hammani qichqirib. Bo'lag'ay! Topoq degan.
Video olib bering. Gapir. Ha, ketganman deysiga. Hozir gapir. Ha? Nima deysan? Qani Baxmal to'g'risida bir gapir. Qayerga kelganimiz ayt. Odatda Baxmalga bizlar yozda kelardik dam olishga. Biz qish faslida Baxmalga keldik, Baxmal tog'lariga. Qish faslida ham kelish tavsiya qilamiz. Juda ham mazza, umuman boshqacha atmosfera bo'lar ekan qishda. Qishda ham kelish kerak, tashrif qolamiz. Baxmal Teraklisoy. Zo'r joylar ekan lekin. Bolalar, erishdik. Va nihoyat oldik ha. 32 yil. Rahmat. bilan ovoraman. Men buni faqat videoga olib desa boshqa narsaga ham kerak joylar bor. Qarmoqlik ham bor Ha, ekan. qarmoqlik ham ishlasa bo'lar ekan. Ana soq nima gap? Tak, mana hozir yangi syomka jarayoni ketyapti. Nur-Sultonni zo'rlash jarayoni ekan. Hammasi endi qo'lni bilan qilaveradi. Hammani reaksiyasi har xil-ku. Kadrda yashat. Xo'roz qichqirishni boshladi xo'roz. Qochar ekan kadrda. Qanday qochadi? Katta qilib ochadi. Next. Baxmaldagi ikkinchi kunimiz juda ham ajoyib o'tdi. Xudo xolasa Nur-Sulton shu yerda. Ajoyib taomlarimiz bor. Ajoyib taom, albatta Uamak kanalida maza qilib, tomosha qilib, bolalar bilan mana. Mana bolalar. Xudo xolasa mazza qilib o'tiribmiz. Hujumga. Menga yoqdi, kelinglar. Ajoyib, Xudo xolasa zo'r. Televizorda Uamak. Yoqimli ishtaha. Biror to'g'risida fikrlarni aytib qo'yinglar. Navbat bilan dacha to'g'risida. Soq. Ovqat paytimi? Keyin ayt, yo'q chiqin aytsin. Zo'r ketadi. Bir gap aytay, ko'p dachalarda bo'lganman. Ha. Qarayib, misol bir xilda o'choq maraqda bo'ladi, u maraqda shunaqa-ku. Ha. Hammamiz shu yerda jamlangan ekan. Taklif qilaman. Sanjar, ayt. Yaxshi, mana dam olib ketsa bo'ladigan go'rdi. Faxriddin. Faxrishka. Davronishka. Men ko'p kelaman. Yana kelish davom etamiz. Yo'q, men ham kelaman, menga ham yoqdi, Davron. Birinchi kelishim. Xudo xolasa davomiy bo'lsin. Sen boshda kelmayman devding, nimaga? Chunki mafya bo'ldim. Ha, lekin zo'r o'yinlar bo'ldi. Qani uloq to'g'risida bu narsa ayting endi. Zo'rmi? Xudo xolasa yana kelinglar. Uamak kanalini kuzatinglar, obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xolasa. Yana ham chiroyli kontentlar xudo xolasa oldinda bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Xudo xolasa hamma ketishga tayyorgarlik ko'ryapti. Davron mashinada barabarlab burib oldi. Qor juda ham zo'r. Xudo xolasa eson-omon ketib olsak, mana bu yerdan ketamiz. Qorli yo'l. Biz mana bu videoni chiroyli qilib bitta obzor qilamiz. Xudo xolasa keyin asta ketamiz. Davron bolalar bilan asta ketyapti. Mana mazza qilib dam oldik. Allohga shukr, shunday ajoyib joylarda bizda dam oltirgani uchun yo'llar lekin juda ham xavfli. 4 kishi mindi, xudo xolasa sog'lik salomatlik yaxshi yetib olinglar. Davron ketdi mana xudo xolasa. Xudo xolasa ozginagina syomka jarayonimiz bor. Uni tugatib ketamiz.